Nexia 3 mexanikasidan bo'lsin, tayyor наворот lisidan bo'lsin degan insonlar uchun 2018 yilda ishlab chiqarilgan oq rangli Nexia 3 sotuvda. Mashinamizni kapotiga aniq e'tibor berasizlar. Unaqa tosh tekkan, chaqqa chiqib bo'lgan joylari yo'q, tiniq holatda turibdi. Balon diskasiga keladigan bo'lsak, original Optretika taqilgan, to'rtta yumshoq yangi balon taqilgan. Краска siga keladigan bo'lsak, oldi kapotda пятно si hamda chap крыло da пятно si bor deyishyapti egalari. Salon qismini ko'rsatib o'tasiz, marhamat. Bu Nexia 3 mana shu defektorlarga alohida e'tibor berasizlar. Mesh defektor juda ham mos tushadigan monitorlari bor ekan. Чехол polilariga alohida e'tibor berasizlar. Marhamat, orqasini ko'rsatasiz. Mashina аккуратный holatda turibdi. Gazi bormi desalaring, hozir bagaj ochaman, qarab turing. Gazi bor, 4 поколение metan gaz ballonlari bor ekan, marhamat. Запаска lari ham joyida turibdi hali. Narxiga keladigan bo'lsak, даже mana bunaqa Lenovodan registratorlar bor ekan, registrator narxi aka qancha qilib beramiz? 8000. Assalomu alaykum yana bir marta. 8000. 8000 ga bizani obunachilar uchun qancha qilib berasiz, aka? Obunachilar uchun. Sizlar obuna uchun 230 beraman. 200, 230, aka, endi biza uchun ham, o'zimiz uchun alohida bitta shu reklama qilganimiz uchun, yaxshi mashinaligi uchun 100 o'tasiz yana, aka. 7700 naqd pul bilan kelsa berasiz. To'g'ri keladimi, aka? 7700 ga. Sizlar nomlaringizdan kelsa. Dokumentda hech qanaqa muammo bo'lmaydi. Muammo Оформление, yo'q. Генеральный hammasi qilib Hammasi beraverasiz. bo'ladi. Telefon raqami ayting, aka. 95lik 95 711 04 11.